Assalomu alaykum kanalimizning qadrli muxlislari. Bosh og'rig'ida. Bosh og'rig'iga sabab bo'luvchi omillar bir qancha. Og'riqdan tabletkalarsiz qutulishga uringan ma'qul. Ana shunday usullardan eng yaxshilarini quyida keltiramiz. Choy bosh og'rig'iga qarshi sinalgan vosita. Qora yoki ko'k choyni damlab yalpiz qo'shamiz. Tabga ko'ra shakar ham solsa bo'ladi. Issiqqina ichsangiz og'riq 10-15 daqiqada o'tib ketadi. Yalpiz efir moyi ham bosh og'rig'ida yaxshi samara beradi. Bosh og'rig'ida muzdek kompress foyda berishi mumkin. Muzdek suvga botirilgan matoni peshona va chakkiga qo'yamiz. Yana ham yaxshi foyda berishi uchun tuz. Yarim litr suvga bir osh qoshiq tuz yoki sirka. 1 litr suvga bir osh qoshiq sirka qo'shish mumkin. Yalpiz efir moyi bilan chakkalar uqalanadi. Yelka va bo'yin ham qo'shib uqalansa, charchoqni olib tez foyda beradi. Oddiy suv yordamida bosh og'rig'idan xalos bo'lamiz. Bosh og'rig'ining oddiy va ko'p uchraydigan sabablaridan biri suvsizlanishdir. Ayniqsa issiq ob-havoda yoki sport bilan shug'ullanganda. Shunday ekan, kun davomida yetarli miqdorda toza suv ichish bosh og'rig'ining oldini oladi. Salomat bo'ling.